Bağ yok, iki de savalım var. Hop. Birincisi Hacı Badal degen düşünce hakkında fikrinizi bulmak istedim. İkincisi şu yılın sahibinde kaçan vaktiniz var, o şu günde toy tutmak istedim. Oğulcamge. Yok, toy masalasıga va'da beramayman ben. Çünkü unaqa bir va'da qilib meni vaqtimga qarab to'y qilishlari noto'g'ri deb bilaman. O'zingiz sharoitingiz, vaqtingizga qarab qilaverasiz. Agar bo'sh bo'lsak, mehmondorchilikka boraveramiz. Hoji badal to'g'risida shariatimizda alohida ko'rsatma bor. Haj qilishlikka imkoniyati yo'q yoki haj qilmasdan dunyodan o'tib ketgan odamlar nomidan haj qilish, haji badal qilish mumkin. Haji badal qilayotgan odam o'zi haj qilgan bo'lishi kerak. Va o'sha haji badal qildirayotgan odam hajga borib kelish qadar mablag'ni to'lash kerak o'zi. Hozir endi ko'pincha talabalar haj mavsumida shunaqa haji badal qilib oz-moz pul ishlashadi. Arzon bo'lib ketgan. Lekin aslida o'sha yaxshi normalni pulni to'lash kerak. Masalan deylik O'zbekistondan deylik misol uchun. Tahminen bir 50 milyon yok 60 milyon bulsa şu 60 milyonu tölegen yakşı. Hacı badal kıberadı o adam. Uşa vefat etken adamın namıdan niyet kıladı. Onun namıdan ihram gekiradı. Labbeyk Allahümme labbeyk'ni onun namıdan eytedi. Ve hacı bacaradı. Uşa hacını tavaf bar, Safa Marva bar, misal için Arafat, Muzdalife Arafatlar bar. Hamesi, şeytan taş atışlar bar. Hamesi gekiradigen haracatlar bar. O'shalarning hisobini qilib berilsa, haj badal qilsa, inshaalloh o'sha o'tgan odamni nomidan haj badal qilinadi. Ba'zi odamlar bor, yotib qolgan, borish imkoniyati yo'q umuman. Shu odamlar ham tirik bo'lsa ham, o'zlarining nomidan haj badal qildirishga haqlari bor. Tushunarlimi? Tushundim. Umra safariga ketganlar demak haji badal qila ololmaydilar. Ya umra safariga ketganlarda haj yo'q-ku hajim. Al hajju ashhurum ma'lumat. Haj ma'lum oylarda bo'ladi. Hajni manosiklari ma'lum bir kunlarda bo'ladi. Undan boshqa paytda haj qilolmaydi. Hozir borib odam haj qilolmaydi. Hozir borgan odam umra qiladi. Rahmat sizga. Qanday bog'lan